Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan doktor Amir Bakayev, lord jarroh, tibbiyot fanlari nomzodi. Hozirgi kunda Samarqand shahrida xususiy klinikalarda ishlab kelmoqdamiz. Bugungi mavzuyimiz top 5 lord vrachga keladigan savollar va o'shalarga javob berishni boshlaymiz. Birinchi savol, doktor. Quloqni paxta tayoqchalari bilan tozalash mumkinmi? Mutlaqo tozalash mumkin emas, chunki paxtali tayoqchalar bular kosmetologik muolajalarga moslashtirilgan narsa. Uni o'sha korobkasini o'qib ko'rsangiz ham quloqqa tiqish mumkin emas deb qo'ygan. Aslida quloq tozalanishga muhtoj organ emas, u o'zini o'zi tozalaydi. Mana shu gapirganimizda, kavshaganimizda jag'imiz qimirlaydi, tashqi eshituv yo'li ham qimirlab, quloq kiri tashqi quloqdan tashqariga chiqib keladi. Maksimum qilishingiz mumkin bo'lgan narsa bu qo'lingiz bilan yoki sochiq bilan tozalab olib tashlash. Ikkinchi savol. Burun ochuvchi spreylarga o'rganib qoldim. Bu bog'liqlikdan qanday qutulish mumkin? Bu hozir katta epidemiya. Ko'plar mana shu o'zlari aptekadan spreylarni olib burunlariga sepishyapti. Buni sepsa bo'ladi. Shamollaganda, gripp bo'lganda, burun bitganda, lekin eng asosiy nuqtasi 5-7 daqiqadan ortiq buni burunga sepish mumkin emas. Chunki buni ortiq vaqt sepsangiz, burningiz mana shu hozirgi savoldek o'sha spreylarga qaramib qoladi. Qo'pol qilib aytganda, burningiz narkomanga aylanadi. Spreyni sepsangiz ochiladi, sepmasangiz ochilmaydi. Bunaqa holatlarda nima qilish kerak? Sabr qilish kerak. Spreyni umuman sepmasdan tuzli eritmalar bilan burunni yuvish kerak va 5 kun sabr qilish kerak. 5 kun ichida o'zi ochilib ketadi. Agar o'zi ochilib ketmasa, bizga murojaat qiling, biz sizga zamonaviy malakali yordam beramiz. Avval dori-darmon bilan davolab ko'ramiz. Agar bo'lmasa, og'riqsiz jarrohlik amaliyotlari bilan ham sizga yordam bera olamiz. Uchinchi savol. Bolalarning adenoidini yoki kattalarda mindalinalarni albatta operatsiya bilan olib tashlash kerakmi? Xo'p, har doim ham adenoidlar vegetatsiyasi olib tashlanmaydi. Bu bolalarimizda o'zi immun vazifasini bajaradi, ya'ni pastki nafas yo'llarini yallig'lanishidan asraydi. Qachon olinishi kerak? Mana shu dimog'dagi go'sht deydi xalqda. Qachon olinishi kerak? Qachonki bolajonimiz uxlagan payti doim og'zini ochib yotsa, ochib yotgan payti xurrak otsa va xurrak payti nafasi to'xtab qolsa olinadi. Ikkinchi holat, bemorimizda eshitish pastligi bor yoki tez-tez qulog'i oqib turadi yoki parda orqasida suyuqlik to'plangan. Bu ham adenoidni olishga ko'rsatma bo'ladi. Va uchinchi ko'rsatma, bemorimiz har oy har kasal bo'lganda 2-3 hafta burun bitishi bilan kechadi. Bu holatda ham adenoidni olsa bo'ladi. Bolalarda bo'lsa tomoq murtaklari, xalq tilida anginalar deydi. Uni agar jiddiy zarar yetkazmayotgan bo'lsa, olish mumkin emas. Agar gipertrofiya bo'lib kattalashgan bo'lsa, 3dan 1 qismini yoki 2 qismini yengilgina strichka qilib qo'ysa bo'ladi. Kattalarida kelsak, surunkali tanzilitlar haqida ham savol bo'ldi. Anginalarni olsa bo'ladimi? Olsa bo'ladi qachonki sizda bir yilda tomog'ingiz 4 martadan ko'p og'risa yoki yarim yilda 3 martadan ko'p og'risa yoki oxirgi 3 yilida 1 marta yeringli angina bilan kasallangan bo'lsangiz, ya'ni temperaturangiz 38-39 bo'ladi, o'sha tomog'iga, mo'rtaklariga qarasangiz ikki tomondan yering bo'lib juda qattiq og'riq bo'ladi, bo'g'imlaringizda og'riq bor, buyraklaringizga asorat berishni boshlayapti, yuragingizga asorat berishni boshlayapti. Bunaqa holatlarda kattalarda o'sha anginalar, tomoq mo'rtaklari olib tashlanishi maqsadga muvofiq bo'ladi. To'rtinchi savol. Tomoqdagi oq noxush hidli toshchalar nima va ularni qanday yo'qotish mumkin? Gap kaziyoz probkalar haqida ketyapti. Surunkali tanzilit bilan kasallangan bemorlarda bu narsa tez-tez ushlab turadi. O'sha tomoq mo'rtaklari, anginalar deymiz, o'shanda lakunalar, cho'ntaklari bo'ladi. Surunkali tanzilitni hisobiga cho'ntaklar kengayib qoladi va o'sha yoqqa ovqat qoldiqlari kirib qoladi, o'lgan bakteriyalar kirib qoladi va buning natijasida bemorlarda noxush og'izdan hid kelishi mumkin, tomog'ida yod jism borligi hissi, qadalish, og'riq bo'lishi mumkin. Bunday bo'lmasligi uchun har ovqatlanishdan keyin tomog'ingizni suv bilan chaysangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar tomog'ingizni chayish yordam bermasa, lord vrachga murojaat qiladi. Tonzilgon degan maxsus apparatlari bor. O'shalar bilan ham tomoq mo'rtaklarini yuvib bersa, ancha yengillik his qilasiz. Beshinchi savol. Samolyotdan yoki basseyndan keyin quloq bitib qolsa nima qilish kerak? Muammo bitta bo'lgani bilan javob ikki xil. Birinchisi samolyot haqida. Ko'pincha kattalarda va bolalarda samolyot uchayotganda yoki qo'nayotgan paytda quloqda og'riq bo'ladi. Buni bir necha sababi bo'ladi. Burun shamollagan bo'lsa og'rishi mumkin. Burun to'si qiyshiq bo'lsa og'rishi mumkin.
surunkali gaymeritlar bo'lsa og'rishi mumkin. Dimog'dagi go'sht bo'lsa yoki yesak mayni yallig'lanishi, surunkali yallig'lanishi bo'lsa og'riq bo'lishi mumkin. Og'riq bo'lmasligi uchun birinchi navbatda lor vrachga murojaat qilish kerak. O'sha boya aytgan sabablarni bartaraf qilish uchun. Agar siz hozir lor vrachga murojaat qilishga sharoitingiz yoki vaqtingiz bo'lmasa, o'zingiz bilan burun ochuvchi spreylarni olib olishingiz kerak. Samolyot uchishdan 20 daqiqa oldin va qo'nishdan 20 daqiqa oldin burningizga burun toraytiruvchi spreyni sepasiz. Xudo xolasa o'sha parvozingiz og'riqsiz va yoqimli kechadi. Ikkinchi savolimiz esa basseyndan keyin quloq bitib qolsa, ko'pincha holatlarda o'sha quloq tiqini bo'ladi. Quloqda suv bilan kontaktga uchragandan keyin u quloq tiqini gubkadek shishadi va tashqi eshituv yo'lini yopib qo'yadi. Bunaqa holatlarda nima qilish kerak? Lor vrachga murojaat qilasiz, quloqingizni yuvib, sizni bu darddan forig' qiladi yoki o'zingiz yonbosh bo'lib bir oyoqda sakrashingiz kerak yoki sochiq bilan yaxshilab quloqingizni quritishingiz kerak. Shunda ham yordam bermasa, fen bilan ham quritsangiz bo'ladi. Maqsad nima? O'sha quloq tiqinini suvdan quritish. Buning natijasida quloqingiz ochiladi va keyinchalik baribir lor vrachga murojaat qilish kerak bo'ladi. Azizlar, bergan tavsiyalarimiz foydali bo'ldi deb umid qilamiz. Bundan ham qiziqarli ma'lumotlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'ling. Bu bizni juda xursand qiladi. Sizda qaysi kasalliklar borligi yoki sizda boya aytganimiz qaysi narsalar uchraganini albatta kommentariyaga yozib qoldiring.